Agar aytib qo'yay, bugun imomlarga ham buyurdim. Shu bolangiz boraman deb yopishib olsa, bolam sen darsingni qilib, mazza qilib uxla, men namoz o'qib sen haqingga duo qilib kelaman masjidda. Deng. Buni bekorga aytilmayapti. Tushunarlimi? Agar 2-3 marta shu narsa takrorlansa, keyin biza imomlar, bugun hamma imomlarga buyurdim, ular o'shani bolasi bilan otasini chaqirib tarovdan keyin olib gaplashamiz. Ramazonda isyonkor shaytonlar kishallanishi haqida hadislar kelgan. Lekin kishallangan shaytonlarni o'rnini bildirmay turadigan inson naslidan bo'lgan shaytonlar ham borki, ularni ko'rmoqchi bo'lsangiz O'zbekiston masjidlarining oldiga boring. Mana hali balog'at yoshiga yetmagan bolalarni 18 gacha maktabda o'qiyotgan bolalarni qanchalik to'g'ri. Alloh azza va jalla Baqara surasida وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا, ya'ni masjidlarda namoz o'qish, Qur'on tilovat qilish kabi Allohni zikr qilishdan man qiladigan, masjidlarni buzib tashlash va yopib qo'yish yoki mo'minlarni u yerga kirishdan to'sish bilan masjidlarni xarob qilishga urinadigan kishilardan ko'ra ham zolimroq kim bor deydi. Aslida ular masjidlarga qo'rqqan hollarda kirishlari kerak emasmidi? Lahum fid dunya khizyun va lahum fil akhirati azabun azim. Ular uchun bu dunyoda xorlik va oxiratda esa qattiq azob bordir deydi. O'zi savolda, shu masjidlar kimning puliga quriladi? Xalqning puliga qurilib, yana shu xalqning farzandlarini kiritmasanglar, xohlasanglar yopib qo'yasizlar, xohlasanglar buzib tashlaysizlar. Qanday qilib musulmonlarning puliga qurilgan masjidga shu musulmonlarning farzandlari kiritilmasligi mumkin? Avvalan bir marta bolalarni masjiddan qaytarishda bolalar masjid gilamlarini ho'llab qo'yadi degan absurd gaplarni aytib chiqishgandi. Dunyo bo'ylab hech qaysi mamlakatda shunaqangi beo'xshov bahonalarni eshitmaganmiz. Kuni kecha bo'lsa, yosh bolalar masjidga kelsa xushu-huzu yo'qoladi, masjidda uxlab qoladi, namozdan qaytishda har xil ko'ngilsiz hodisalar yuz beradi deb chiqishdi. Demak, sizlarda aytishinglar bo'yicha Allohning shariatida bu narsalarga yechim berilmagan. Shariat bermagan yechimni mana biz beramiz deb chiqyapsizlar. Sizlarni bergan yechiminglar yosh bolalarni masjidga mutlaqo yaqinlashtirmaslik bo'lyapti. Keling, bu bo'yicha shariat yechim bermaganiga bir nazar solamiz. Imom Buxoriyning sahihida kelgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam men namozga kirganimda uni uzoq o'qishni xohlayman, ammo bola yig'isini eshitsam, onasini bezovta bo'lishidan xavotirlanib, namozni yengillataman dedilar. Endi hadisni bola yig'isini eshitsam degan joyiga e'tibor beraylik. Bolalarning ovozi xushu-huzuga xalaqit qilyapti deydigan imomlarga savolimiz. Nimaga Rasululloh sollallohu alayhi va sallam yig'ilib qoladigan bolalarning ota-onalariga bolalar xushu-huzuyimizni buzyapti, bolalarni masjidga olib kelmanglar demadilar? Demak, bola yig'ilib qoladigan yoshda bo'lsa ham, o'yinqaroq yoshda bo'lsa ham bolalarni masjidga kelgani foyda ekan. Farzandlarimiz agar yoshligidan islomni masjidda o'rganmaydigan bo'lsa, suyagi qotgandan keyin ular tarbiya qilib bo'lmaydi. Imomlar xuddi boshqa payt ruxsat berib qo'ygandek, bir oy Ramazon oyida masjidga kelmay tursin deyishyapti. Boshqa payt maktabda bahona qilib jumalarga ham kiritishmaydi. Aynan mana shu juma vaqtida maktabda bo'lar bo'lmas tadbirlarni o'tkazib, juma o'qilguniga qadar bolalarni maktabda ushlab turishadi. Maqsadlari bolalarni dinsiz qilish. 18 ga kirmagan yosh bolalar fahshga targ'ib qilib, hatto reklama roliklarni qilsa ham ularga hech qanaqangi chora ko'rilmaydi. Lekin bir dona bola masjidga qadam qo'yib qo'yadigan bo'lsa, davlat xodimlarining xotirjamligi yo'qoladi. O'zinglar qurgan masjidda, o'zinglarning madrasalarda o'qigan imomlarning orqasida turish shunchalar xatarlimi? Imomlar nimani gapirishini hatto har bitta harfigacha yozib bergan bo'lsanglar, nimadan bunchalik qo'rqasizlar? Allohning kalomi shunchalar insonni izdan chiqarib yuboradigan darajada xatarlimi? Uni eshitgan inson qo'poruvchi insonga aylanib qoladimi? Agar bolalar yoshligidan islomni tanimay, masjidni bilmay, harom harishni farqiga bormay, kofir sifat bo'lib ulg'aysa, qornidan boshqa narsani g'amini yemaydigan nafsini quli, aroqxo'r, qimorvoz, nashavand, xullas fahshdan boshi chiqmaydigan, siyosatga aralashmaydigan, o'z haqqini talab qilmaydigan manqurt bo'lib yetishadi. Sizlarning asli istaginglar ham shu. Odamlar qancha siyosatga aralashmasa, haqqini talab qilmasa, xalqning pulini o'marishinglarga, xohlaganday siyosat yuritishinglarga qo'l keladi.
Hozirgi yoshlarda endi avvalgidek qolipga solmaydi. Hozirgilar avvalgidek qo'rqolmas. Qayerda nohaqlikka duch kelsa, darrov videoga olib ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuboryapti. Hozir tarafiga kirdik, kirgizishmadi. 18 yoshga to'lmagansan deyishdi. Yana qanaqadir qonun chiqdi shekilli. 11-sinf bo'lib turib kira olmasak endi. Bilmadim, nima qilish kerak endi. Endi ularni avvalgidek qo'rqitib qolipga sola olmaysizlar. Undan ko'ra to'g'ri yo'lga solib, ulardan mamlakatni rivojlanishda foydalansanglar bo'lmaydimi? Nimadan bunchalik qo'rqasizlar? Shu darajada xavfsizliginglar mo'rtmi? Turklarda bitta gapi bor. Nima bo'lsa ham azon ovozi o'chmasin deyshadi. Azon bu islom shiori. Ular uchun azon ovozini o'chirilishi islomni yo'q bo'lishi deganda anglatadi. Shuning uchun mamlakat bo'ylab hamma shahar va qishloqlarda azon sadosi baralla yangrab turadi. Turklarni misol keltirishimiz sababi ularni serialidan, kiyim va modasidan, hatto taomlardan o'rnak olganinglardek azonlardan ham o'rnak olinglar deb aytayapman. Nimaga sizlar mamlakat bo'ylab yana azon ovozlarini o'chirib qo'ydinglar? Axir prezident janoblari azon ovozini eshitsam yig'lagim keladi demaganmidilar? Nega aynan u kishi shu gapni aytganlardan keyin azon ovozlarini o'chirib qo'ydinglar? Yoki u kishini yig'lamasin deb atayin shunday qilyapsizlarmi? Har bir yerda o'tirgan odam bitta men savolimga javob beringlar. Ko'chadagi emin erkin yurishimiz qo'rquv yo'q bo'lgani shuni o'zi katta muvaffaqiyat emasmi? Azon ovozini eshitib yig'lagim keladi. Shu kunlarga kelganimizga. Buni o'zi qachon bor edi bizda? Musulmon davlat Buxoriylar yurti deymiz. Yo'q edi-ku. Yo'q edi-ku, mumkin emasdi-ku. O'zi sizlarda diniylar bormi? Qaysi dindasizlar o'zi? Islomni ish qilib, islomda bolalar masjidga kelmasin degan gapga ishora qiladigan loaqal bir dona so'z topib bera olasizlarmi? Islomda masjidlar eng xavfli joy deb talqin qilinadimi? Toshkentdagi cherkovlarda bolalar bemalol kirib yurishibdi. Nimaga ularni ibodatxonasini eshigini tagiga turib olib, yosh bolalarni kirishiga to'sqinlik qilmayapsizlar? Cheklov faqat musulmonlarga taalluqlimi? Agar taqiqlash kerak bo'lsa, ularni ham taqiqlab ko'ringlarchi. Ularni eshigini tagiga ham yaqinlasha olmaysizlar. Chunki musulmonlarga ayib qo'yish oson, ularni qamash oson, ularni ovozini o'chirish oson. Lekin boshqa din vakili bo'lsa, ularni ko'ziga tik qara olmaysizlar ham. Boshliqlarini dinga qarshi buyruqlarini so'zsiz bajaradigan imomlarga sizlarda oxiri yetib boradigan manzillar qanaqa bo'lishi haqida qisqacha misol keltiraymi? Xitoy Sharqiy Turkistonda imomlarga buyruq berib, avval bolalarni masjidga keltirmadi. Undan keyin azon ovozlarini o'chirtirdi. Oxiri yetib borgan narsasi o'sha imomlarni muzika qo'ydirib, raqsga tushirish bo'ldi. Masjiddan bolalarni haydagan imomlar oxiri oqibat raqqos imomlarga aylanishdi. Agar shu yo'sinda kelsanglar, sizlarning ham oxiringlar shunaqa bo'ladi. Bolalarni masjiddan to'smanglar. Agar bolalar dinsiz, kofir sifat bo'lib ulg'aysa, omonatdan qo'rqmasa, vatanni ham sotadigan shular bo'ladi. Allohning dinini himoya qilganda Alloh ham himoya qiladi. Allohning dinini o'zgartirib, uni xorlamoqchi bo'lganni Alloh ham xor qilib qo'yadi. Tanlov o'zingizda. Vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Baldarni meşte ap geliş gerek. Bizi imamdamlar baldar meşte ap getkile deyiveredi da. Başta uçukla öğretti. Başka seyip bu. Kiyse sopu tasalaş gerek bunu. Sultan Süleyman Allah hoş aytkan da. Eğer de meçitten yaş baldardı körüp ösüңөр, oşol ümmetin keleceği yok degan. Baldar ap gelip turuş gerek peyga. Namaz okuvasa koysun, kıykıra versin, oynaya versin, sındırsa sındıra versin. Hatta meşke gelip duruş gerek de. Peygamber aleyhisselam aytap, men namaz okuvatkanda masjidde baldarın yılağanını uğup durup, eneleri baldarın yılağanına kızığı oturup, kıcalat bulup oturup, namazı kıcalat bulup kolgasın dep, namazım tezirek okuyutelem deyip. Demek Peygamber'in uğağında sahabiyalar baldarın ap gelgen meçitke. Oşonu bir sünnet aşırışımız gerek de, bizim meçitlerde daima baldar buluş gerek. Bir meçit varsa baldarı kolay verişet de. Olur dinden, ilimden, kavarız adamlar degen söz.